Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla. Osha bugungi videomiz sotiladigan sut tor. Sigirlarimiz bolalar chiroqligidan qora paroda, ola paroda sigirlarimiz bor. Ularning ahnovosini aytib o'tiladi. Bu videoda ham oxirigacha kuzatib boringlar. Video yoqsa like bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani boshlashni so'raymiz. Bugun hafta kuni yakshanba, sanamiz 24-sentyabr 2023-yil. Manzilimiz Farg'ona viloyati Quvvat tumani Quvvat sentrida. Usti ko'p sigir deganlarga buni bolasi dadil ham, usti ham ko'paygan jonivordi. O'zi ham yaxshi mol ekan, ola paroda deganlarga bu ham chiroqli. Bolasi ikkalasini xunajin. Sarvaybellarda xonadonga kelamiz. Xullas aniq qilib ma'lumotlarni so'rab ko'rsatib o'tamiz. Qani bo'lsam boshladik. Boshladik bo'lsam, xormay Sarvay. Salomatlik. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Boshlo. Aha. Boshlayveramiz bo'lsam. Usti ko'pidan olib keldim. Mana qatta usti ko'p ekan jonivordi. Usti ko'p. Bolasi ham o'zi sezoni keldi-yu. Ha, bundan bag'i sut to'risi, bozorlarda ham to'risi, sut to'rini olaman deganlar ko'p. Bolasini ham to'risi yaxshigina sigir bo'lagini. Kuchli ekan-mi? Bolasi lekin kuchli ekan. Bu necha oylik bo'lgan bu? Uzoq. Bu bolasi aka 40 endi chiqdi. 40 chiqqan. Ha. Nima chiroqli bo'ladi, sigir bo'ladi ekan. Qorayib ketadi ekan, ko'rpasi. Ishini ko'rsating, bo'ran. Ninasi yo'shin sut to'r bo'lsa kerak menimcha bu ham. 4-chi. Nechinchi bolasi bu? 3-chisi, tishi 6 ko'ray, 8-inchidan chiqardi. Yonday bolasi uchinchisi 40 chiqqan. Bosh kuragi 8 kuragini bo'layapti. Yurish tushini ko'rsatsa, bo'yi 1.30 ga yaqin chiqadi. 1.30 ingdan ham chiqadi. Chiqsa kerak, 1.30 dan chiqib olishi mumkin, xolasa. Hozir necha litr sutga sotilaveradi? Sog'ilyapti. Aka, 12 tonna ushda biz sog'ayapmiz. Aha. Bitta yelinini bolasi emadi. Aha. Aga, mol voz odamga tushib bo'lsa 15 ta sog'averadi. Xolasa, yaxshi odam, parvarish yaxshi odam. Endi xolasa, yeb ichsa zo'r ekan, ha? Yeb ichsa zo'ridan, to'g'risi ishlayman deganlarga ham fermaga ham ma'qul kelaverar ekanda. Qarang, yelinlarni oralarini ko'rsatib qo'ying. Yelinlari sog'ingi o'ta zo'r. Chap o'ng tanlamaydi aka, o'ta yuvosh bor. Xudo xolasa, yuvoshligini ko'ramiz, sog'ib beramiz-a. Molni. Yeb ichi zo'r shekilli, qorni ham yaxshi chiqdi. Ay, ishtahasi vabshi zo'r. 12 litr, 13 litr sog'ilyapti, 12 ta beraveram. Aka, yaxshi bo'lsa 15 ta sog'averadi. 15 ta beraveradi. Bolasi ham ancha dadil bo'lib qolgan, to'g'risi. Sut tepsa, kasal bo'lsa, misol qaytib olamiz aka. Aha. Sut yog'i o'zini qo'llaradi. Yaxshi yedirsa beraveradi. Beraveradi. Qopqorasidan bu. Mana bo'za 3 litr sutga buna bo'lmaydi. Nima to'g'ri? To'g'risi 5-6 litr sutning nimasini ichib qo'yadi, sirasi bu jonivor. Bolasini ham zo'ridan deganlarga, mana suti ko'pidan pulini ichib bo'ladi endi bu qora o'ydi. Qopqor ekanmiz ham. Puliga aka berishaveradi. Arzon qilib aytaveraman. Yaqinroq qilib aytaveraman. 16.5 aka, kamroq. Kam bor. Dastavkasichi. Dastavka vodiy bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab kelishlar. Kelishlar. 16.5 million kam bor. Ana vakilya. 15 deli. Yo'q aka. Aka yaxshi bo'lsa 15 ta beradi bu. Bo'pti, o'sha 15 deli. Qora molni qaynog'i ko'p bo'ladi bu deyapsiz. Aka, mana bolani qaynog'i. Litriga 1 milliondan to'g'ri kelasinda, bilaveramanmi? Bu ancha davr bunaqa narx aytilmaydi, to'g'risi haqiqatda. Bilam? 15 desa aka, bizga to'g'ri kelmaydi. 15.5. Mayli, 15.5dan cho'tib beramiz. Kamini kelishlarda. 15.5 million so'm kam bor, bolasi ham chiroqli bolasi, lekin novvos bo'lib qolgandami? O'ta ham kuchli novvos bo'lardi. Jonivor o'zi boshqacha ekan bolasi. Kichik bo'ladi. Kuchli ekan. Enasini ham yeb ichishni ko'rib tursizlar, yeb ichi zo'ridan. To'g'risi, qorni to'q tursa ham yeyman deyapti jonivor. Telefon qilasizlar, 15 million 500 ming so'm vodiy bo'ylab dastavkalari bilan to'xlasa 5 ga deb beriladi. Suti ko'pidan axtarganlarga bu jonivorni suti. Aka, shu bir mahalli suti ertalabchisi kechqurun sog'olgan. Sog'olgan. Kutib, ha, to'g'ri, siz ichsa vaqt o'tib qolgan bo'lishi mumkin. Vaqt o'tib qoldi. Yetuvi ham zo'rda aka. Xudo xolasa, hamma yo'q joyda. Yetuvi ham zo'r aka. Xotirjam qarang yurishtirishini. Xo'p, yurishtirishi joyidagi bemalol ekan. Xudo xolasa, ma'lumotlar yetarli bo'ldi, lekin yeyishi zo'r ekan jonivorni haqiqatda. Yeyman deyapti faqat. Yelini ham qanchalik ko'rinyapti jonivorni. Mana ola paroda ishqozlarga, buni ham bolasi xunajin ekan. Xunajin, buni ham bo'yi ozgincha yoki ozgina pastroq bo'lsa ham kerak bu, ha? Nechinchi bolasi bu? Ikkinchisi 6 kuray. 6 kuray, yonidagi bolasi xunajin, ikkinchi bolasi. Bolasi uniki ham ancha dadil. Bular kanchili qo'yilmagan ekanlarsiz ham? Yo'q, bu qatanlar ikki o'yin. Qo'ysa bu qo'yadigan payt kelib qolgan, ha? Ikkalasini ko'rsating. Yeb ichi zo'r buni ham. Uradi nimani? Yeb ichi haqiqatda to'g'risi nima bo'lsa yeyman deyapti jonivor. Sutni chi qancha beryapti bu? 9 ta 10 ta sog'alyapti, bor sut aka. 9 ta bolasi ham yemayapti. 9 ta yeyaveraveram. Ha, 9 ta 10 taga olishaveradi. Olinaveradi, 9 litr 10 litr sog'alyapti, shunaqaga sotilaveradi. Olib bosh aka, chiroqlar. Ola paroda deganlarga yurishtirishi ham joyida ekan. Jonivorda karobkali. Bolasi ham ancha dadil bo'lib qolgan. Bir oyda o'tgan-a? Bolasi, ha. 2 oyligiga borib qoldi. 2 oylik borib qolgan. Xudolasa qo'ydigan paytda ham kelib qolgan. Mol turishi ham chiroqli, sifati ham joyida. Tutilarini ham yaqindan ko'rsatib beradi.
Tomirlarga chiqib ketibdi. Nech pul pulib bunisi, bunisini? Yaqinroq qilib. Bo'ladigan qilib aytib qo'yish iloji bormi? Yaqinroq qilib. Bo'ladigan qilib ayting. Yaqinroq qilib. Suvda bo'lmaydimi yo'q bo'laman? Ozgina, ozgina qil. 13.5. Kami bor. Ona oyog'ini bitta yangi lip tashib olib sog'ildi. Asha anaqasi bor, bayla olinmadi. Lekin yuvosh olsa aka bu molni o'ch hatto pulli ardorim bor. Oyog'iga sal tegizadi, his qilsa bo'ldi. Aranchini. 9-10 ta sog'oradi. 13.5. Keyin orqa yelalari tilinib qolgan, keyin uji bitib qoldi. Qancha zolib qoldi? Ha, tuzalib qoldi. 3-4 kunda to'kiladi. O'zi kisholigi ashindanmi yo'q kishomi? Yo, unni oldin ancha shunday sog'dirayapti. Ashin uchun bo'lsa bo'lsin. Ishlab qo'yganiga sal tepinyapti o'zi. Men o'zim erkak kishi sog'aman, menga tek turadi. Men ayollar sog'sa bitta sal tegizib oladi, arqanchini turadi. Turadi. 13.5 million. 13.5 million kelishtirilgan joyi bor. Kamini arzon qilib beriladi, bo'pti. Bo'ldi, so'ramadim, bo'pti. Dastavkasi vodiy bo'ylar, bunda ham bor. Telefon qilib olasizlar, bolasi ancha dadilib qolgan, xulosa. Yoshi-yoshidan, chiroyligidan. Zo'r, aka, molli alchida o'ynayapti. Xulosa ursam bo'ladi. Bolasi ham ancha dadilib qopti. Ha. Telefon qilib olasizlar. Ma'lumotlar yetarli bo'ldi, endi qorishlarni ko'ramiz endi. Sog'ib beramiz. Bolasi ikkalasini ham dadil ekan, to'g'risi. Juplab oyanga qaygacha dastavka qilib beriladi? Samarqandgacha qilib. Shundaqlar ichida? Beraman. Samarqandgacha shu juplab olinsa, Samarqandgacha qilib beriladi. Telefon qilasizlar. Ikki kishi olsalaringdan mudodasi shu bitta joyga borsa bo'ldi muhimi. Kartaga tashlasa bo'ldi. Ha, kartaga yaqqa tashalsa hisob. Endi yidirishni boshladik. Yidirib, sog'ishlarni ko'rsatamiz. Bolasi ham to'g'risi to'y bo'lmagan uchun bolasi boshqacha bo'lyapti ekan. Sog'ishni boshladik. Ikki tomondan sog'ib beramiz ekanda. Mana, aka yelalari vaqti yuksa, sog'olanqani. Turlasin kuchlari, napollari ko'rgan. Hali sog'qan odam miriqadi. Miriqadi. Mana ikki tomondan sog'yapti, ko'rib turibsizlar. Ikki tomondan sog'qanda ham. Endi o'nchab tanlamas ekanda bu. Vaqti tanlamaydi. Odam o'nchab, ayol kishi, erkak kishi umuman tanlamaydi. Mana yuvoshidan ham, suti ko'pidan deganlari ko'rib turibsizlar. Ayog'ini hali qulay bo'lmasa ham yana qimlatmayapti jon. Qimlayapti. Qulay bo'lmasa ham turishni ko'rsatdilar. Joylashib olay deb qimlamayapti. Yuvoshdi, yuvosh. Sen menimcha teskari tomonni sog'ayapti mana. Haqiqat yo'q ekan. Yo'g'ini ham mana ko'rsatdi aka. Sutim bu qoralar ekan, to'g'risi qo'yoq bo'ladi. Ko'pingdan uch ko'rsatilgan bo'ladi. Sutim yaxshi. Boraman sog'ib ko'rishaverar. Qani qolganlarni savollarda, endi xolasi uylarida. Telefon qilaverasizlar, ham yosh. Ham yuvosh suti ko'p deganlariga. Xudo xolasi molli alchiydi. Qo'yib olsa bor-ku aka. Maza qilib sog'ib. Maza qilib. Suti ko'pidan deganlarga qop qora olding. Eski o'zimizning qop qora parodalardan chiroqli bo'lar ekan. Endi mana buni sog'ishni boshladi. Yidirib biryo'lar yidiryapti. Nima qilinaveradi? Mana ha, yidirayotganda aka shunday bayla olsangiz. Ha, oddiy shunday tegib qolsa ham turaveradi. Aha. Xolasi mana baylanib. O'rgangan, ko'rdingizmi? Tislari o'zi ochiladi. Ochib beradi. Xolasi mana shunaqasini axtarayotganlarga ma'qul keladigan darajada mana. Shunaqasini ham axtarganlar bo'ladi. Yelalari bor, shunaqa yumshoq. Oson sog'lamni qiynalmaydimi sog'qan? Mana, ko'rdingizmi? Aha. Napori zo'r, napori zo'r ekan lekin qorishdi. Napori zo'ridan deganlarga haqiqatan zo'r. Endi shu ayb hisoblansa agarda shu. Endi ayb emas u, Alloh biladi uni. Hech narsa tushmaydi, foyda bo'ladi. Naborot foyda bo'ladi. Ha, to'rovini ham ko'rsatib qo'yasan. Aha. To'rovini ham. Morillab chiqadi. Mana, mana ko'rdingizmi? Joyda. Mana yelanini olib keling, ko'rsatib qo'ying yaqinroqman. Voy, uch kun turdi. Mana bu orqasida ham bor. Shinilganini ko'rinyapsiz. Lekin aka mana sog'oradi. Ayol kishi ham shunaqa baylar sog'oradi. Mana orqasi deyilar. Endi bu odam sog'oradi. Bayla bo'lsa bo'ldi. Mana. Orqasi deyilar, ashu yaralarni ushlab sog'ayapti mana. Ko'rdingizmi? Endi ana og'lig'i ham bo'ladi, shuni hisobiga ham balki hozir baylanayotgan bo'lishi ham mumkin, balki doim baylanishi mumkin. To'xlasa arzon qilib beriladi. Telefon qilib olasizlar. Shu boshqa ana iyvam ketdi. Boshqa hech narsa muammosi yo'q. 9-dan 10 ta sut beryapti. Ammo bu qatalar qo'yish kerak. Qo'yib qo'yish kerak. Bu ham 3-4 kunda bo'ladi. To'xlasa ikkalasini ham qo'yib qo'ysa shu kunlarda bo'laveradigan. Assalomu alaykum. Menimcha ma'lumotlar yetarli bo'ldi. Bitta yetib boradi bo'ldi aka. Shunaqa qilib endi baylab qo'yiladi ekan, mana ko'rdinglar. Aslida ayb emas. Kimdir yuvosh molni ham shunaqa qilib baylab turib sog'adi. Agarda yuvosh molni nima qilgandan ko'ra shunaqasi borini olsalaringiz arzonroq bo'ladi. Shuni tomonlari menimcha qulay bo'lsa kerak. O'zi ko'pchilik tushunadi. Raqamsiz.
Benimki malumatlar yeterli oldu. Kim köşesine telefonu sorarsalar. Şunga o'xshagan sigir olaman deganlarga videoni podlistga qilib qo'ysalar, axtarganlarga yordam bo'ladi. Keyinroq ko'rayotganlar ham shunga o'xshagan kishilari onda-sonda uchrab turadi, lekin stollari doim bo'ladi. Bo'ladi. Kishilar ham zakasiga qilib beraveradi. Qiziqqanlarga endi xolasa qiziqqanlarga telefon nomerini ayting. 91-li. 91-li. 158 1551 ha yetadi Telegram bor ha yetadi ko'rib turgan nomlarni aytib o'tildi telefon qilsanglar ham Telegram WhatsAppdan yozsanglar ham javob beriladi bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga shunga kattakon rahmat deb qolamiz endi bozorda o'ylanib turganlarga yoki yaxshisini olaman deganlarga mana tavsiya qilib qolamiz yaxshi mollar hamma yo'g'ini aytib aniq qilib aytib qo'yilyapti xullasa ma'qul keladi hammaga sog' bo'linglar salomat bo'linglar hammaning chorvasiga Alloh baraka bersin.